Salom, hurmatli kuzatuvchilar. Mana ishimiz, bu galgi ishimiz Chinovatda tugadi ishimizni. Mana ishlarimiz, mana мойка miz, заготовка stol, огнетушитель qozon, yerlashtiritildi и огнетушитель флага. A bu ishimiz mana bu yoqda ham bor, akalar, mana 10 заготовка stollar. Metri 1 800 000dan. Точка si tepasiga beton qo'yiladi, полностью ichiga tash yuvish qilinadi. И o'choqlarimiz 1 800 000, 2 000 000, 2,5 million katakcha ketaveradi. И pemiz bu galgi taktikamiz yetti xil taktikasini ishga soldik. Mana полный labirint. Полный sirkulyatsiya hammasi. Normal qizimaydi. Mana ozgina o'tin bilan почти aylanib qoldi. Bularni tashlab qo'yamiz, joylab qo'yamiz, xudo xohlasa. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarimizni chiqaramiz. Xudo xohlasa, inshaalloh, xudo xohlasa, sog'lig'ini yo'la qilib, аккуратно qilib, nomerlarni qilib beramiz. E'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.